Muhterem teletomoşabiller, barçangizge yakış keyfi atılıp, korsatımızı devam ettiremiz. Bugünkü dasturumuzge, istiklalımızın 29 yıllık şadiyanları arfasıda, yurtbaşımız tomonidan dostlik ordeni bilen takdirlengen ustoz san'atkor, Özbekistan Respublikasida hizmet korsatgan artist, Kazım Kayumov'un taklif etkemiz. Kazım Aka, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Hoş gelibsiz. Kun hayırlı bo'lsin. Dasturimizda xush ko'rdik. Ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Yana bir bor ko'rishganimizdan xursandmiz. Sağ olun. Men ham juda ham xursandman. Katta rahmat. Kazım aka, avvalo mukofotlar muborak bo'lsin. Siz bunga munosibsiz. O'z hayotda qanaqa do'stsiz? İshonchli do'stmisiz yoki sizni ishonchli do'stlaringiz ko'pmi? Men nazarimda ishonchliroq insonlar ko'proq deb bilaman. Dostlarım judayam ko'p, judayam ko'p do'stlar. Ulardan 3 tasini ismini ayta olasizmi? Yetaliman. Furqat degan do'stim bor, Roshan degan do'stim bor, Murodjon degan do'stim bor. Ulamdan ko'p yildan beri bir oka-uka do'stmiz. Shuhrat degan do'stim bor, u bilan bir 40 yildan beri. Do'stmiz. Yoshligimizdan 6 yoshimdan 5 yoshimdan agar futbolga chiqqan bo'lsam, o'shatdi futbol oshna og'aynlar, o'sha mahalladagi oshna og'aynlar, ana maktabdagi do'stlarim, mana hozirgacha ko'rishib turamiz, xudoga shukr, do'stlar bilan. Mana hozir aytdingizki, o'sha bolalik paytlarimda futbol o'ynab turardim, do'stlarim ko'p deyapsiz. Endi bizdagi ma'lumotlarga qaraganda ham siz o'sha futbol bilan ancha yillardan beri muntazam ravishda shug'ullanib kelar ekansiz. Ob-havo qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, hamisha sport bilan hamnafas ekansiz. Sizni mana shu futbol stadionidan topish mumkin ekan. Agar Kozim Qayumov san'at sohasida xonanda bo'lmaganlarida yaxshigina futbolist bo'larmidilar? Shunaqa bo'lsa kerak. Sababiki mana o'sha Spartak stadionida xudo rahmat qilsin u trenerimizni Marbaka Akbarov degan odam bo'lardilar. Ya bolajonlarni yaxshi ko'rardilar. Biz endi bozorning orasidan o'tib piyoda chiqardik-da u Spartak. Endi tarvuz qovla hamma yo bozor ichi tarvuz qovun. Ama ki, ben şu tarvuzdan olsaydım, ola kop olam, ol, küçüğün yetken, kütar olgen yine. Kolumuzdan kegen çeyinde 6 yaşarlı, 7 yaşarlı böyle kanakı tarvuz kalır. Şimdi bundan yine, şunu varıp, merbekem, kegüller içi, skam yekeleri vurup, yorup kalıgını, tarih tarvuzlarını yapıp, şu isim geçişedi değil mi şu narsalar? Kegin ottan, veleke degen adam, pahta körgü yapıp gittiler ben. Keyinchalik shu men endi Rusya maktabi bitirganim uchun ko'pchilik nima sinfdoshlarimiz rus bolalar edi, ular gitaralar olib kelib, gitara shunga ishqvoz bo'lib, menga ham o'rgatlaring bu akkordni qanaqa qilib oladi. Ishqvoz bo'lib qolib, ashulalarga yetib, keyin u ashulalarga yetib yurganimda bizani qizlarimiz bor, ular menga bir kun kvota komplektini olib kelib berishdi. Qozim, sani ovozing zo'r, mana shu ashulalarni yetkin deb Fahriddin Umarov plastinkalari ekan. Xudo rahmat qilsin ustozi. Ey muhabbat degan ashullari. Shuni etsang senga jid tushadi ovozingga mos bo'ladi. Ularni ham yetib 10-sinf bitirib atganda bu ashullarni ham yetganman. Yo, baribir bilasizmi? San'at ko'proq tortib ketdi shakli. Ha, kuchliligi qildi shakli. O'sha xayolim, fikr zikrim mana shu sahna ashular, soz chalishlar mana mana shu narsalarda bo'ldi-da. Lekin shunga qaramasdan men hech qachon futbolni tashlamaganman. Hozirgacha mana shu gastrollarga ketgan paytda ham formalarimni olib ketaman. Sport formalarimni kiyib, ertalab shu chet elga borilsa ham sekin lokillab chopib ham o'sha shaharni, o'sha mamlakatni tanishaman. Ham sog'lik uchun mashg'ulot to'xtatmaydi. Mana mana shunaqa. O'rganishimiz kerak ekan bu borada. Endi Kozim aka, biz bilamiz, siz juda ko'plab filmlarda soundtracklar ijro etdingiz. O'sha hozirgi zamonaviy til bilan aytganda, o'sha filmni bir musiqiy nima deydi, asarlarni ijro etib, bu qo'shiqlar hammasi hozir xalqimizning ko'ngil mulkiga aylanib ulgurgan. Misol uchun ulardan birini oladigan bo'lsak, Chinor ostidagi duel filmidagi ey gullagan yoshlik chog'imda qo'shig'im. Bu qo'shiqni eshitmagan insonni o'zi. Bu qo'shiq haqiqatan yoshlik yillarimizga qaytaradi. Adashmasam, endi bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda, avval mana shu qo'shiqni O'zbekiston xalq artisti Farruh Zokirov ijro etishlari kerak bo'lgan ekan. Mana shu gap to'g'rimi?
bu aşurlarını Yevgeniy Shirayev degan kompozitorimizga buyurtma berilgan. Dueldagidagi Chinor filmiga sen musiqa yozasan. Men bu 17 yaşarlı bola. Şu bola hoşu yetiş kerak. Men ketdi boyiga chaqirgandan keyin gitara chalibdi deb bolaga qanaqa shul aytasan oshnog'ayningga dedi. 5-6 tasini ko'rsatdim. O'shalardan mashin dedi, nima qanaqa shuda bu? E men aytdim shunaqa ey gullagan hisobimda ruschaga tarjima qilib berdim. Shu qo'shig'im menga ma'qul bo'ldi, so'zlari ham ma'qul. Shuni etdetini sal o'zgartirsam maylimi, hamma ayni o'zgartiring. Xullas kalam o'zgartirildi. Hozirgi biladigan, ey gullagan yoshli chog'im degan shular. O'zi nomi buni yoshligim. Bu qo'shuvni nomi. Hamid Olimjonov she'ri. She'ri. Studiyaga keldik, rahmatli Shohbaz akam rubobda, Abbos Aliyev galladagi gitarada, Yevgeniy Shirayev sintezatorda, men bongi, kongi, percussion. O'shalarda men. Xullas kalam chalib, fonogramman yozib bo'ldik. Men keyin ashularni etadigan bo'ldik-ku, men mikrofon sozlayapti endi menga mikrofon. Endi Melisaka ko'rgansizlar, Xudo rahmat qilsin, qora shlyapa kiyib yurardi. Melisa bizga. No qilib studiyani ichkari tarafdan, men bu yerda studiyada emas, bu yerda haliga ovoz yozadigan operatorlar o'tirgan joyda. Avaru xonani varu dedilar. Keyin ti shas starik dedi. Ti shas paslushay dedi. Если тебе не понравится, я приглашу его dedi. De endi o'ylagan ekanki, shu Farh akamni chaqiradi deb. Keyin men shularni yetib bo'lganimdan keyin sekin koridorga chiqdim. Chiqsam sekin kelyaptilar. Ahmaduga manga ma'qul bo'ldi shular deb. Keyinchalik shu ko'p ko'rsatuvlar bo'ldi, televizion mana o'sha Melisa akam bilan birga o'sha kinoda, o'sha filmda rollarini ijro etgan aktyorlar bilan ko'rishganimizda shunday aytdilarki, meni mana shu filmimni mashhur bo'lishida 50%ini mana shu qo'shiq. To'g'ri. Shu Kozimjonning aytgan qo'shig'i sabab mashhur qildi deb minnatdorchilik bildirdilar. Lekin men eslatib qo'ydim sizdami? Mashinaqala do'dis. Hozir hozir qiling. Kozim aka, mana hozir o'zingiz ham sanab o'tdingiz, sizni ko'pgina qo'shiqlaringiz jumladan yor keladi. Eng gullagan yoshlik chog'imda, charxpalak, atirgullar ochdi chiroy kabi qo'shiqlaringizni xalq hali hamon sevib tinglaydi. Mana shu qo'shiqlar kirib bormagan xonadonning o'zi yo'q. E'tibor bersak, barcha hit qo'shiqlaringiz o'sha soundtrack taronalar ekan. Endi aytingchi savol, qo'shiqning mashhur bo'lishi filmga bog'liqmi yoki filmning mashhur bo'lishi mana shu soundtracklarga bog'liqmi? Yaxshi savol. Avvalambor hech kim bilmaydi. Masalan, men charxpalakni masalan bilmaganman. Charxpalak shunaqa mashhur bo'lishi. Mashhur bo'lib ketishini. Agarda film bilan qo'shiq hamohang bo'lib bitta yo'nalishda ketsa, albatta film ham mashhur bo'ladi, u qo'shiq ham mashhur bo'ladi. Bir-biriga tushmaydigan, mana ko'p filmlarda bor shu. Nimaga u qo'shiq ketdi? Hayron bo'ladi. Hech to'g'ri kelmaydi. Esda ham qolmaydi. Ha. O'sha ma'nosi, o'sha holat, o'sha dard, o'sha yo'nalish agar shu qo'shuv bilan birga ketsa, demak, bu bitta varianti. Endi ikkinchi varianti ayniqsa bizda. Shu o'zbekona man nazarimda milliy etilganligi uchun, shu odamlarning yuragiga jiz tegganligi uchun bo'lsa kerak. Ko'pchilik qo'shiqlarni, masalan, shu Mirzabek Xolmedov o'ynagan Ko'zlarim yo'lingda filmida men uchta qo'shiq ijro etganman. Baxsh etdim menga, sensiz aylagaysan o'zingga, o'sha holatlarini menga etishgan. Qanaqa kadr so'raganimda, pishoqlab qo'yishdi bu bolani. Bu bolani nasirkada haligidek olib ketishyapti. O'sha sevgilisi, endi bu kelganda bu qizni turmushga berib yuborishdi. Ikkalov bir-birini yaxshi ko'radi. O'sha yerda aylagaysan o'zingga, shunaqa so'zlari borki, men zinaga qadam qo'yganimda bilginki, shu zinaning tagida meni jonim bor. Bilib qo'y, meni oxim bor shu yerda deyapti. Bunaqa so'zlarni endi masalan yig'lamasdan bir dard bilan ijro etmaslik. Dardsiz etish mumkin emas-da. Mana shu aylagaysan o'zingni qo'shig'ini aytganda men yig'laganman, yig'lab aytganman.
degan joylari bor edi. O'tlarimni montaj qilishibdi, endi olib tashlashibdi. Sababiki, agar Mirzabek sinxronni etganlarida qilsa bo'lardi buni. Men buni ataylab qilmaganman. O'sha holatga tushib qolib, bosh qilib, o'sha men aytaman, menda bor bu narsa. Xalq xo'jaligi institutida o'sha Orzu degan ansamblda keyinchalik esa hamma narsani bilar ekansizlar. Albatta, albatta. Tarixlarni hammasini bilar ekan. Osiyoliklar Navo ansamblda faoliyat olib borgansiz. Farrux Zokirov qarang, yalla nomini saqlab qoldilar. Nega endi siz Navoni saqlab qola olmadingiz? Bu ansamblga men birinchi kelganimda bu ansambl nomi Sintez deb nomlanardi. Men 75-yilda kelganman. Keyin buni endi bir o'zbekona qilmasak bo'lmaydi deb konkurs e'lon qilishgan. Men 5-6 ta nomlarni topib kelganman, shu Navo. Navo bu nima? Navo chunki mana Navo shu sozlardan chiqadi Navo. Qo'shuvlardagi Navo. Hokazo. Kelinglar Navo deb qo'yamiz. Deb o'sha mana tasdiqlashgan. Keyinchalik bu Navodan men keyin 1982-yilda laureatlar bo'lib keldim. Xalqaro konkurslarni, butun ittifoq konkurslarini laureat bo'ldim. 82-yilda meni radio televideniya qoshidagi estrada simfonik orkestriga taklif qilishdi. Yakaxon xonanda sifatida. O'sha yillarda endi o'ylanadigan paytim bo'lib qolgan yoshim. Gastrolga ketib qolaversam to'g'ri kelmaydi o'zbekchilikka. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi. Mayli deb undan keyin shu orkestrga kelganman. U Navo yo'q bo'lib ketdi. Men ketganimdan keyin sekin-sekin u odam ketdi, bu odam ketdi. Xullas, kalam tarqab ketishi Navo yo'q bo'lib qoldi. Keyin Vladimir Baramikov degan ham rahmatli bo'lib ketdi. Juda yaxshi inson edi. Shu odam Qomish Razoqova bilan Hasan Husan aka ukalarni yig'ib shu Navo ansambli deb buni davom ettirishdi. Bir 3-4 yil bilan ham ijod qilishdi. Lekin bu ansambl nimagadir yo'q bo'lib ketdi. Endi yallaga Farrux aka meni taklif qilganlar. Keyin yonimda turganingni tushlarimda ko'rib chiqdim. Ke birgalashib yetaylik. Men aytdim qanaqa bo'lar ekan men Navoni tashlab ketsam. Ko'p nimasi bir 70% haligi yuklamasi menda edi-da. Men ham olib borardim konsertni, ham yakkaxon ashula aytardim, ham ansamblda aytardim, ham sozlarni chalardim. Qanaqa bo'larkan bu odamgarchilikdan mas-ku Farrux aka. Bu ansamblning hammasi yo'q bo'lib ketishi mumkin. Yalla hech qachon yo'q bo'lmaydi. Deganlar esimda. Darhaqiqat, men bilardim shunaqa bo'lishini. Mana hozirgacha, mana 50 yil bo'ldi yallaga. Mana haligacha yalla. Eslash uchun arziydigan juda ham chiroq xotiralaringiz ko'p. Kozim aka ancha yillardan buyon sevimli xonandamiz Qomish Razzoqova bilan birgalikda ijodiy hamkorlik qilib kelasiz. Hatto yolg'izlikda yonma-yon, Er-xotinning urushi, Doka ro'mol qurishi filmlarida ham birga rollarni ijro etgansiz. Nega bu filmlar ijtimoiy tarmoqlarda yo'q? Yoki bo'lmasa Oynai jahon orqali namoyish etilmaydi. Mabodo taqiqqa uchramaganmi? Bu haqiqatda gapingiz to'g'ri. Men o'zim ham o'zimga shu savolni beraman. Nega? Professional rejissyorlar olgan, Farid Davletchin olgan. O'sha yolg'izlikda yonma-yon. Juda ham qiziqarli, hayotiy. Afsuski, mana mana shu filmimizni men juda ham xohlardim masalan. Bu film bor. Juda ham xohlardim. Shuni masalan, shu kanallarimizda, davlat kanallarida, balki shu ijtimoiy tarmoq YouTube'ga joylansa, men nazarimda ham joylashtirilsa ko'radi. Menimcha juda ham qiziq bo'lardi. Endi mana hozir siz o'sha Qomish Razoqovning juda ham ko'p filmlarda rollar ijro etgansiz. Ko'p nafaqat rollar, balki juda ham ko'p filmlarda duet qo'shuvlarimizni ham etganmiz. Ko'p konsertlarda ham birga chiqib bo'lamiz. Bir-birimizni juda ham yaxshi bilamiz, taniymiz. Oilaviy bordi keldi bormi? Oilaviy bordi keldi deyarli yo'q. Ko'pchilik aytarkanki, shunaqa savol ham berishdi. O'sha filmimizni premyerasiga olib borganimizda bir odam bir yigit yozibdiki, katta rahmat, sizlarni bir otamday, onamday qabul qilaman. Ilohim baxtli bo'linglar. Mana shunaqa er-xotin deb o'ylashdi. Men o'qidim-da, lekin rahmat. Baxt-saodat tilaganingiz uchun.
Lekin komissar Zoqov meni rafiqam bo'lmaydi. Bularni o'zlarini hayoti bor, turmush o'rtoqlari bor, meni o'zimni rafiqam bor deb hammasini tushuntirib kerakdi. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylar ekan. To'g'ri. Hali endi sizni shuncha qo'yib yubormaymiz. Chunki hozir kayfiyatimiz zo'r. Bu kayfiyat kelsa hamohang tarzda bitta chiroyli qo'shiq bo'lish kerak. Xo'p bo'ladi. Men bir qo'shiq bo'lmasa aytib beraman. Bu kinofilmga yozilgan Fazli kinofilmda men unda rolni ham ijro etganman. Bu azgina hint urg'ulari bor shu hind diyoriga g'oyibona sayohat qilish uchun. Sababiki voqeani yarmisi Hindistonda bo'lib o'tadi, yarmisi O'zbekistonda. Shuning uchun ham bo'lsa kerak azgina musiqaga mana mana shunaqangi sayqallab berilgan. Anchadan beri San'atxon hindcha qo'shiqqa raqsga tushaman deb yuribdi mana bu. Bo'ldi, bo'ldi. Namaste, namaste. Bunaqa namaste. Demak azizlar, biz sizlarni ko'p kuttirmaymiz. Omon-omon sahnasiga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, el ardog'idagi ijodkor Kozim aka Qayumovni taklif qilamiz. Marhamat. Rahmat.